Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana yangi shpon taxtalarimiz keldi. 4 metrlik. Buyog'i 14 ga 2 dan qalin, 2 3 ga chiqadi qalinligi. Ruspol. 4 metrlik, mana 3 metrligi ham bor shuni, shu razmerda. 3 metrligi 55 mingdan chiqadi narxi. Mana shpon taxtalarimiz keldi. Bu betga ham tushirganmiz mana. Bu ham 4 metrlik. Narxi 75 mingdan narxi. 4 metrga 14 ga 2 2 qalinligi, 2 dan qalin. Mana balkasiga lisvagan bor 120 mingdan. Hurmatli mijozlar, aloqada chiqasizlar. Dastlabki qilib beramiz. Kanotga shpon chiqarilgan. Chiqarilgan.